Ketsa, Xudo xohlasa, Rahmat. Niyatlarimiz ko'p, a? Xudo xohlasa. Xudo xohlasa, hammalarga bayram qilib beramiz, Xudo xohlasa, Xohlasa. Dunyoda yursa. To'yiga boramiz, Nurmuhammad. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Rahmonir Rahim. Biz Suraya massaj sentriga kelganimizda o'g'lim, nevaramning oyoqlari umuman bukilmas edi, bellari rosa ichga kirib ketgan edi. Xudoga ming qatla shukur, Surayaning anavlaridan keyin, osteopatiyalardan keyin ancha o'zgarish bo'ldi. Undan keyin mana Mohira o'g'lim bilan nevaramga qaradi. Hozir ancha yaxshi, oyoqlar bukiladi, bemalol o'zi harakatlanib, yaxshi, ancha o'zgarishlar zo'r chiqib. Barchalaringizga rahmat. Bizdan qaytmasa, shu Allohdan qaytsin. Hammalaringizga minnatdorchilik bildiramiz. Hamisha bolalaringizning rohatlarini ko'ringizlar. Nima niyat qilgan bo'lsalaringiz, hammalaringiz niyatlaringizga yetingizlar.